Assalomu alaykum, qadri baland mijozlarimiz. Xo'p, ko'rib turganingizdek, bu Roboklin texnikasi va uni komplektdagi насадка lari. Roboklin texnikasi uyimizda 50% уборка ga ishlaydi, 50% sog'liqni ta'minlab beradigan Germaniyani mahsuloti hisoblanadi. Xo'p, ko'rib turganingiz Robowash насадка si birinchi o'rinda uydagi gilamlarimizni turgan joyida yuvib quritib beradigan asosiy, главный насадка si hisoblanadi. Buni asosiy tomoni, gilamingiz tagiga suv o'tkazmaydi. Bu o'zini parfyumlari va shampunlari, антибактериальный shampuni, komplektda 3 xil эфирный масло si suvga qo'shib qo'yiladi, uyimizdagi havoni xushbo'ylantirib beradi. И bu yoqda ko'rib turgan насадка laringiz основной генеральный уборка uchun mo'ljallangan виброшётка насадка si, мягкий mebellarni komplektdagi насадка si va bu yog'i hammasi yuvish насадка lari bo'ladi. Xudo xohlasa, bizada noyabr oyida yaxshi katta aksiya, скидка lar davom etyapti. Pastda yozib o'tilgan nomerlarga qo'ng'iroq qilsanglar, бесплатный, ya'ni bepul sizga demonstratsiya hadya qilinadi. Xudo xohlasa, agarda texnikamiz sizga yoqadigan, ma'qul keladigan bo'lsa, muddatli to'lov asosida bitta pasportga shartnoma tuzib beriladi. Albatta qo'ng'iroq qiling va Instagram profilimizga a'zo bo'ling.